nima uchun mana shu dinni o'yinchoq qilish qattiq jazo bilan qo'rqitilgan deyilsa chunki agar shundoq qilinmasa jamiyatni odamlar sarosimaga soladigan fitnachilar jamiyatni anchala qiynab qo'yadi men yevropani yevropadan yevropadagi ba'zi bir musulmonlar bilan gaplashganda so'radim nima muammolar bor musulmonlarga sizlar tomonlarda desam aytishadiki hozirgi kunda mana mashhur odamlar deydi pulga yollanadida deydi islomni qabul qilgan bo'lib bir e'lon qiladida keyin dindan qaytadi deydi shu bilan deydi yoshlarni deydi chalg'itadi deydi jamiyatni deydi iztirobga soladi musulmonlarni obro'sini to'kishga harakat qiladi ha? mana bu narsalar demak qadimdan bo'lgan ekan hozir ham bor ekan endi musulmon jamiyati musulmonlar asosiy aholi bo'lib turgan joyda esa buni haligi nimasi iztirobi buning ta'siri yana ham qattiq bo'ladi aka ukalar o'rtasida a oila qarindoshlar o'rtasida juda qattiq yomon holatlar kelib chiqadi mana bularni oldini olish uchun zajrni demak musulmon jamiyatda biroz qattiqroq olingan lekin bugungi hozirgi jamiyatda deydi ba'zi zamona ulamolari hozirgi jamiyatda ko'p diniy jamiyatlar ko'payyaptiku bularda o'ziga xos yondashuvlar o'ziga xos islohotlar qilinishi ham mumkin degan fikrni bildiradi ba'zi bir misr va mag'rib ulamolari